to'g'ri jamiyatimizda hozir ijtimoiy tarmoqda ham real hayotda ham negativ munosabat nihoyatda rivojlangan ya'ni oqini qora deb tushunish talqin qilishga negativlik deyiladi lekin bundan hech ham ajablanmayman chunki buni sababi səbəb bor sababi nimada chunki bizni jamiyatimiz tasavvuf ya'ni ruhiy tarbiyadan mosvo bo'lib yashadi ya'ni bizni jamiyat ya'ni bizni xalqimiz insoniy fazilatlarni rivojlantirish ustida ishlamadi endilikda ular odamlarni ishontirish uchun yolg'ondan foydalanishga odatlanishdi odamlarni ishontirish kerakku ularda fazilat yo'q endi ular yolg'on ishlatishga majbur bo'lishdi bu nimaga olib keldi ya'ni qanday oqibatlarga olib keldi masalan deylik ayollarimiz sovchilikka borishsa nobop o'g'illarini maqtab kuyov qilishdi nobob qizlarni esa maqtab kelin qilishdi odamlarni ishontirish uchun yolg'ondan va'da berib ishontirishdi masalan deylik abituriyentlarimiz deylik imtihonda musobaqalarda shpargalkalar va poralar berib soxta g'olib bo'lishdi yoki talabalarimiz aldovlar korrupsiyalar bilan nima qilishdi diplomni sotib olishdi va soxta ziyolilarni yetishtirib chiqarishdi yoki bo'lmasam haydovchilik guvohnomasini sotib olib soxta haydovchilarni paydo qildik yoki bo'lmasam sifatsiz mahsulotlarni aldab ulardan ko'proq foyda ko'rish uchun nima qildik yolg'on ishlatib reklamalar qildik ya'ni yolg'on bizni jamiyatimiz uchun normaga aylandi tushunyapsizmi shu narsani yolg'on gapirish norma bo'ldi endi aytingchi odamlarni bir biriga ishonmaslikka shubhalanish ya'ni shubhalanib qarashga asoslari bormi nimaga chunki biz qorani oq qilib ko'rsatdik qorani oq deb talqin qildik endilikda jamiyatda nima shakllandi negativlik shakllandi ularga doimiy ravishda qora oq qilib ko'rsatilgani uchun endilikda oqni ko'rsa ham uni qora deb shubhalanish boshlandi mana negativlikning zamiri qayerda u nimadan kelib chiqdi xo'sh yechim bormi deb so'rashingiz mumkin yechim bor nima qilish kerak odamlarga ishonchli bo'lish kerak garchi boshqalar o'zgarmasa ham boshqalar sizni aldasa ham siz ishonchli bo'ling ishonch berib o'ting ya'ni ana boshqalar qilyaptiku hamma qilyaptiku deb boshqalarga siz ham hujjat bo'lmang o'z vaqtida o'sha boshqalar ham sizni ana u ham qilyaptiku deb sizni hujjat qiladi mana shu hujjat bo'lmaslik uchun har birimiz o'zimizga to'g'ri bo'lishimiz kerak ya'ni o'zimiz bilan o'zimiz rost bo'lishimiz kerak martin kingni bir tilloga teng gaplari borda ehtimol siz o'ttiz sakkiz yoshdadirsiz men kabi deylik mana shu to'g'rilik yo'lingizda e'tiqodingiz maslaklaringizda juda katta sinov keldi va sizdan mana shu sinovlarga bardosh berib turib berishingiz so'ralyapti ya'ni talab qilinyapti ya'ni to'g'rilik hayot yo'lingizmi mana shu to'g'rilikda sizga sinov kelyapti siz turib berishingiz sabot bilan chidab turishingiz kerak lekin mana shu nuqtada agar o'zgaradigan bo'lsangiz mana shu to'g'rilik yo'lidan og'iydigan bo'lsangiz deylik bir kun uh, boshingizga kaltak kelib sharmanda bo'lishdan qo'rqsangiz a yoki qashshoqlikdan qo'rqsangiz och qolib ketishdan yupun qolishdan bizneslaringiz xonavayron bo'lib bankrot bo'lishdan yoki bo'lmasam qamoqqa tashlanishdan to'pponchadan o'q ok uzilib ko'kragingiz nishon bo'lishidan yoki kimdir pichoqlab o'ldirishidan qo'rqdingiz va natijada mana shu to'g'ri yo'lingizdan qaytdingiz ehtimol siz yuzga kirarsiz undan ham ko'proq yasharsiz lekin biling siz o'ttiz sakkiz yoshingizda o'lib bo'lgansiz siz e'tiqodingizdan kechgan paytingizda allaqachon o'lgansiz agar ketayotgan mana shu to'g'ri yo'lingiz sizga zarar keltirsa ham ya'ni sizga ofat olib kelsa ham mana shu to'g'ri yo'lda o'ting sharaf bilan o'ting sharaf bilan qamaling sharaf bilan o'ling lekin aslo o'zingiz to'g'ri deb bilgan yo'ldan to'g'rilikdan voz kechmang ya'ni mana shu g'oyani yetkazmoqchi bo'lyapti keying biz nima qilyapmiz atrofimizdagilarni o'zimizga hujjat qilamiz yo'q hujjat qilmasligimiz kerak o'z navbatida o'sha odamlar ham bizni hujjat qilmasligi uchun bugun man to'g'ri yashasam ertaga boshqa odamlar o'zini noto'g'ri yo'lini asoslash uchun meni hujjat qilolmaydi tushunyapsizmi mana to'g'ri yo'lni foydasi agar bugun jamiyatga men to'g'ri ekanligimni isbotlab bera olsam va to'g'ri yashay olsam demak o'zimdan o'zim qilishim kerak bo'lgan eng buyuk ishni qila oldim demak hammamiz o'zimizni uzum mana shunday tomonlama to'g'irlasak bo'ldi jamiyatda negativ kayfiyat yo'qoladi bularni barchasini sababi mana shunda biz qorani oq deb taqdim qildik endilikda oqni qora deb tushunishyapti muammo shunda demak qorani qora deb talqin qilish oqni oq deb talqin qilish kerak o'rnini alishtirish ya'ni o'rnini almashtirmasligimiz kerak yechim ana shunda to'g'ri ya'ni to'g'ri bo'ling odamlarga to'g'rilikni taqdim qiling mana shunda